Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz O'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Bugungi video roligimizda 23 martdan 29 martgacha qadar bo'lgan hafta uchun munajimlar bashoratini aytib o'tamiz. 23 mart sunayotgan oy kuni. Bu kuni parishon xotirlik va e'tiborsizlikdan kelib chiqadigan xatolardan ehtiyot bo'lish maqsadga muvofiq. Bu vaqtda muhit tushunarsiz, xira bo'lishi mumkin. Asabiylikka, notinchlikka va ruhiyatning boshqa noodatiy holatlarga moyilligi bor insonlar bu keskinlikni juda o'tkir his qilishlari mumkin. 24 mart to'lin oy davri. Bu kunda ko'p narsa vaziyatga bog'liq bo'ladi. Bu omadli bo'ladimi yoki yo'q, qaror qilish sizda. Balki asabiylashishga to'g'ri kelar, lekin buning nima keragi bor? Shunchaki o'zingizni bo'sh qo'ying va oqim bo'ylab suzing. 25 martdan 29 martgacha o'sayotgan oy davri. Bu davrda o'zingizga ishoning, shunda atrofingizdagilar ham sizda kuchli shaxsni ko'rishadi. Bu qoidadan ayniqsa ish bo'yicha masalalarni hal qilishda foydalangan ma'qul. Qo'y burji. Kayfiyatingizni ko'tarish vaqti keldi. O'z kun rejangizga vaqtinchalik va do'stlar bilan uchrashuvlarni ham kiriting. Balki virus yoki shamollashga chalinishdan qochib qutula olmasiz, ammo agar vaqtida shifokorga murojaat qilsangiz, muolaja ko'p vaqtingizni olmaydi. Buzoq burji. Bu vaqt yangi tanishuvlar uchun xosiyatli. Yolg'iz buzoq burjidagilar o'z taqdirlarini uchratishlari mumkin. Pul masalasiga kelganda qarz va kredit olmaslikka harakat qiling. 24 mart siz uchun oson kun bo'lmaydi. Oldindan yaqinlar yordamini kuzatib turing. Egzaklar burji. Hayotingizda yuz beradigan sharoitlarga qarshi bormang. Yaxshisi ularga moslashishni o'rganing. Yaqinlar bilan janjallashmang. Ular tez orada sizga kerak bo'lib qolishi mumkin. Bu kunlarda farzandlaringiz juda o'jar bo'lib qolishadi. O'zingizni qo'lga oling. Qisqichbaqa burji. Hayotingizda nimani o'zgartirishni xohlashingiz haqida o'ylab ko'ring. Bu davr kutilmagan qarorlar uchun xosiyatli. Hozirdanoq yozgi ta'tilni rejalashtiring. Hattoki zarur ham. Agar u oilaviy yoki do'stlar bilan birga o'tkazilsa, juda yaxshi, yolg'izlikka qolmagan ma'qul. Arslon burji. Bu hafta 23 mart siz uchun juda yoqimli bo'ladi. Sevgan insoningiz sizni hayratda qoldiradi. Kun omadli bo'ladi. Kayfiyatingiz ham ajoyib bo'ladi. Bu hafta to'siq va murakkab masalalarga duch kelishingiz mumkin. Muhimi, barchasini birdaniga qo'lga kiritishga harakat qilmang. Ketma-ketlikni belgilab oling. Sumbula burji. Hozirda erinchoqlikka qarshi kurashish qiyin bo'ladi. Agar buni uddalay olmasangiz, sizni ko'ngilsizliklar kutadi. Bu haftada bo'sh vaqtingizni foydali kitoblarni o'qishga sarflang. Tez orada ishda o'z bilimlaringizni namoyish etish va barchani hayron qoldirish imkoniyatingiz paydo bo'ladi. Tarozi burji. Yulduzlar sizga shoshilishni, to'xtashni tavsiya qilmoqdalar. Ikkinchi darajali ishlarni keyinga qoldirgan ma'qul. Jamoaviy ishlar haftaning o'rtasida paydo bo'ladi, ammo bu holatda ham yetakchilik qilgan ma'qul. Yolg'iz harakat qilgandan ko'ra o'zingizni ayang. Hozir sizga yaxshigina xordik kerak. Chayon burji. Sizning quvvatingiz hozir ko'pgina mayda va yirik ishlarni bajarish uchun yetardi. Qizig'i eng omadli kunlardan biri juma, 27 martga to'g'ri keladi. Muhim uchrashuvlar va muzokaralarni bemalol belgilayvering. Bu sanadan keyingi kunlarda yaxshilab dam oling. O'qotar burji. Hozirda sizga atrofingizdagi insonlar yaxshigina ta'sir o'tkazishadi. O'zingiz uchun suhbatdoshlarni yaxshilab tanlang. Ketma-ketlikni belgilab oling. Hozircha birinchi o'ringa oilangizni qo'yishingiz ma'qul. Ish kutib turadi. Bu kunlarda mojarolarni uncha cho'zib yubormagan ma'qul.
tog'i ichkisi har qadamingizda uchraydigan o'ziga qog'diruvchi ohangrabolarga berilmagan ma'qul. Bu sizning ovqatlaringizga ham tegishli. Ayniqsa, dam olish kunlari foydali ovqatlanish tartibiga rioya qiling. Sevgan insoningiz bu kunlarda sizga o'zining yaxshi tomonlarini ko'rsatadi. Qovg'a burji. Xiylalarga uchmang. Hissiyotlaringizni tashib ketsa ham xotirjam bo'lishga harakat qiling. Moliyaviy holatingiz yaxshilanadi. Bu davrda pul quyilmalarini amalga oshirish xosiyatli bo'ladi, ammo bundan oldin mutaxassis bilan maslahatlashish ortiqchalik qilmaydi. Baliq burji. Barcha ishlaringiz siz rejalashtirgandek bo'lmasa, o'zingizni ayblamang. Oxirgi vaqtlarda yaxshi ishladingiz. O'zingiz uchun yoqimli safar yoki xarid ko'rinishida rag'bat o'ylab toping, ammo bu vaqtda og'ir hazm bo'ladigan ovqatlarni iste'mol qilmang. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.